Onasi. Labbay. Stol ustida pulni olib ketib topib chiqib ber. Xo'p, hozir. Dadasi, shu yerda qancha pul bor? Dollarga 2000. Menga bering. Nima qilasan shuncha pulni sen? Tilla olaman. O'tgan oy yangi tilla olib berdim-ku. Uni o'tgan oy gapga taqib borganman. Dugonalarim har oy yangi tilla taqib keladi. Men eskisi bilan bormayman-ku. Gapga seni yangi taqib borishingni, taqib bormasligingni nima aloqasi bor? Tavba qildim-ku. Kerak emas, bormayman. O'ldir. Mana shu pul senga kerakmi? Faqat bitta shart beraman. Xo'p, qanaqa? Hamma shartingizga roziman. Bor. 3 ta ro'mol olib chiq. Hozir. Mana, qanaqa shart o'zi? Teskari qarab tur. Voy. O'ng qo'lingni tepaga ko'tar. Hop. Voy. Nima qo'limni bo'ylayapsiz? Yo'q. Shunaqa ham g'alati shart bo'ladimi? Pul kerakmi senga? Ha? Bo'ldi. Ana, endi menga qara. Voy, nimasi bu endi? Mana shu pul. Hop. Bu yerga qo'yib qo'yapman. Hozir soat necha bo'ldi? 9. 9 bo'ldi. Men kechga tomon 17:00 da ishdan kelaman. Hop. Faqat va'da berasan, halol bo'lsin. Bu qo'lingni umuman yechmaysan. Hop. Kunlik vazifangni har kunlik ishingni qilib borasan. Shu xolos-mi? Men 17:00 da kelaman. Sen qo'ling yechilmagan, ishlaringni qilib bo'lgan bo'lsang, seni ko'raman, qo'lingni yechaman, keyin mana shu pul seniki. Xolosmi? Buncha oson shart. Bemalol eplayman. Men ketdim. Yaxshi boring. Xo'p. Hali ham ish qotirib tashlayman. Alo. Labbay dadasi? Yo'q, umuman qiynalmayapman. Hamma ishlarimni qilib bo'lay dedim. Manti? Kim ekan endi? Voy, oyim ekan. Voy. Ey Xudoyim. Shunchalar ham noshukur bo'lib ketdimmi? Bitta qo'lsiz 3-4 soatga yetib bora olmadim. Lekin oramizda qo'lsiz butun umr yashayotgan odamlar bor. Aslida shuncha boylik ne'matimning qadrini bilmadim. Kechir Alloh.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qoyil. Qo'lingni yechmabsan ha? Meni mantimni tayyor qildingmi? Va'damni bajardim. Mantini lekin tayyorlay olmadim. Ha, mayli. Lekin va'dangda turibsan. Mana nasib bo'lsa senga endi. Pullaringiz kerak emas. Faqat iltimos, qo'limni tezroq yeching. Tinchlikmi onasi? Nimadir bo'ldimi senga? Ey Alloh. Noshukrligim uchun kechir. Oyoq qo'lim salomat, yurganimga roziman. Bu dunyoni ko'zim bilan ko'rganimga roziman. Alloh bersa imkonim, qolmas dilda armonim. Davrim kelib davronim, surganimga roziman.